Assalomu alaykum, tezkor savdo obunachilari. Bu qismga, akalarim, Labo olishda davom etamiz. Qiziq qiziq labolarni olishda davom etamiz. Pul yengillardan. Videoda boshdan bitta layk, bitta pastga esdan chiqmasin. Hozir akam taniydiganlar bormi? Bor. Hozir akam Mana shu nomerimgacha tanishadi. Bemalol shu nomerga telefon qilaverasizlar. Taniymiz deyapsa. Layklar bosib ketasizlar, akalarim endi. Hozir akam men hamma taniyapti. To'g'ri, taniydi uka. Reykda yuribsiz. Ularni necha puli boriga beramiz? 3000. 3000 puli boriga beramiz. Qilib beraman, undan tiniq qilib beraman. Gazi, tunakalari bundan tiniq 2 soatda qilib beraman. Yurgani qancha bo'lardi? 4000 yurgan. 4000 yurgan, bitta ko'rsatib qo'yib yurganini ham. 4000. Salon holatida, akalarim, hali hech bola yurib qo'yilmagan. Yo qo'yilgan. Tunakasi bor buni. Tunakasi bor. Gazini yo'q, qo'yib beramiz. Gazi Mana uni yo'q. ham qilib beramiz. Buni ham qilib beramiz. Telefon qilsa, nechta mashinamiz bor? Serob 5-6. Serob. Lekin anaqadan dokumentlardan muammo yo'q. Nomimizda mashina. O'zimiz Nomimizda nomimizda. mashina. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. Mana. Andijon shaharga, akalarim, bemalol 3000 dan boshlab 5000 gacha pullaringiz bo'lsa, Vodiy, variant chiqaveradi. vodiygacha. Vodiy bo'lib ketdimi? To'qqacha. Toqqa akalarim. Qo'qon, Qo'qon, Tog', Chodak. Farg'ona. Farg'ona. Kelaverasizlar, akalarim. Bunaqasi kamdan kam uchraydi. 3 ta viloyatga variantga beradigan akalarimiz bunaqalar kam. Bemalol shu 94 437 02 42 raqamlarga murojaat qilsanglar, labolarimiz seroq. Hoji akamdan bo'ladi mashinalar. Akalarim, yana bitta 2025-yil Labo topib qo'ydim. Ko'ringlarchi, kraskalari top-toza. Lis qo'yilgan ekan. Lis qo'yilgan, gazi bormi buni? Moshinani gazlargacha o'rnatib qo'yibdi. Ko'ringlarchi, buni nasi savdosi ham bor buni. Yurgani 219 ming yurgan. 219 kilometr. 219 kilometr. Yangi salon. Yangi salon mashina, hech bola qilinmagan. Buni necha pul puli bor kelsin? Это не тревога. 4000 pul bo'lsa chiqaveradi. 4000 puli bor, telefon qilsa, bir yilgacha chiqaveradi. Это Ko'ringlar, akalar. Naqqa necha pul? звонит, чтобы напомнить вам. 8,5 ming. Naqqa 8,5 ming kam bor. Nomerlar yozib qo'yaveraman. Bemalol shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar, mashinamiz kimga qizig'i bo'lsa. Hop, akalarim, Damas Labo olishda davom etamiz. Ko'ringlar, JK 2 rangidan. Yili nechi edi buni? 2010. Kraskalari полный bo'lgan. Suvalari qanaqa? Suvalari butunmi? Zigzag ramalari butun, mashinani ko'ringlar, akalarim. Salonlarda mana чехол lar solib qo'yibdi. Yurgani 570 ming yurgan. Tomlarga mehr berilgan. Tayyor Labo. Oldi tomon шумка bo'lgan. Yumshoq balonlar bor. Усиленный bo'lgan bu. 1,5 tonnagacha bemalol ko'taraveradi. 1,5 tonnagacha bemalol ko'taraveradi. Запаска balon, tenlargacha qo'shib beraveradi. Listlarni ham ko'ryapsizlar, ideal holatda. Mashinamizning gazlarigacha bor. Benzin gazda mana bu tomonlarni ham ko'rsanglar bo'laveradi. Zigzag ramalari butun mashinamizda. Мост, motor, ходовой коробка ishi yo'qmi, aka? Hamma yo'g'i zo'r. Narxi necha pul kami bor? 5,5 ming kami bor. Bank variant berilyaptimi? Faqat shtirga savdo bo'lyapti. Yana qaysi biri? Qashilar. Oqidan minaman desa, oqidan bor. Mana ham 12 mana. Mana Ustidan заводской boshlaylik. kuzov. 12, 23 kuzovda. 2012 o'zi. Yil 12-yil mashina, 23 kuzovga ko'chirib qo'yilgan. Laboni toza Labo. Ko'rsanglar bo'laveradi, akalar. Toza Labo minaman desanglar, diskalar qo'yilgan. Yumshoq balonlar bor. 2023-yil Labo kuzov qo'yilgan. Чехол larni ham ko'rsanglar bo'laveradi. Yurgan, akalarim, 131 113 kilometr. Akalarim, adashib ketyapman. Shu joylarga bitta layk bosgani esdan chiqarmay bosib yuboringlar. Ko'ringlar, buni temir gaz baloni bor, listlar qo'yilgan. Orqasida o'riklargacha bor. Ko'raverasizlar. Gaz baloni 16.31. Mana bular sezoni kelyapti. Aka, bu мост larda ovoz yo'qmi? Hamma yo'g'i tinch. Запаска balon to'rosini qo'shib yuborasizmi? To'rtta, akalarim, запаска balonlargacha bor. Narxi nechi pul buni? 5900 kam. 5900 kami bor. Nomeringizni aytib qo'ysangiz? 90 97 97 lik 473 76 73. 76 73 97 lik 473 66 61. Telegram nomer bunisi. Olasanglar, Tepada bo'lsa прямо. olasanglar. Прямо tepaga qilasizlar, Telegram. Ga shu nomerga telefon qilaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa mashinalarimiz. Akalarim, Damas Labo minaman desanglar, ko'ringlarchi, qaymoq rang цвет idan topib qo'ydim. Yili nechi buni? 2006 kraskalarichi? Bo'ladi bu, Ramazon kesib. Fonning kraskalasi bor. Ashkalarni ham ko'rsanglar bo'laveradi. Suvalari butunmi zigzaglari. Damazlarni qilingan. Yurgani qancha? Yurgani endi u 447 ming. 447 ming yurgan. Mashinani mana yon tomon ko'rinishlari, yumshoq balon, temir gaz baloni bor ekan. Ko'rsanglar bo'laveradi orqa tomonlarini ham. Mashinaga lis bosilgan ekan. Hali yuk yuklanmayapti ham shekilli. Orqasi ham jicha ko'tarilgan ekan. Anaqaga qaraganda oldiga. Ko'ringlar akalarim. Men bu usulning emas akalarim. So'rab o'taman unisini ham. Bemalol ko'rsanglar bo'laveradi. Aka bu usulinlimi yo usulinli emasmi? Usulinli. Mos, motor, ходовой коробка ishi yo'qmi? Yo'q, yaxshi yursin. Nechi pul puli bor Oz kelsin? bo'ladi. Nechi pul puli bor kelsin? O'zi arzon mashina o'zi. Narxi nechi pul? 3,5 ming. 3,5 ming. Kami Oz bor. oz kami bor. Ha, bor. Generalni chiqadimi? O'tkazib olsa ham yaxshi, o'zi onlayn generalga aytib ko'ramiz egasidan. Bo'ldi. Nomeringizni aytib bo'lsangiz 97lik. 97lik 166 166 83 83. 83 83 raqamlarga murojaat qilaveramiz. Qodirov akam ham yuribdi. Obunachilarim ko'ringlarchi, Changan topib qo'ydim Andijon moshin bozorimizdan. Yili nechi buni? 15 kraskasi. Kraskasi akalar telefonda gaplashyapti, keyin so'raveraman. Yumshoq baloni bor ekan mashinamizni. Ko'rsanglar bo'laveradi. Labodan orqasi ancha uzunroq. Salonida akalarim to'liklari bor. Yurganini hozir so'rab o'taman akalarim, ko'rsanglar bo'laveradi. Telefonda akalarim mana egalari gaplashyapti. Shunaqa olaman degan tavsiyangiz bo'lsa, videolarda qarindosh urug' gruppalarga tashlab yuboringlar. Uni gazi bor ekan akalarim. Ko'raverasizlar. Benzin gazda. Benzin gazda. Hozir yurganini akalarim, mos, motor, ходовойlarni so'rayman. Uni kraskalari qanaqa aka? Kraskasi matada bor ekan, aka buni. Qolgan joylari toza. Qolgan joyi o'zini kraska. Motor, ходовой, коробка ishi yo'qmi? Nexia 210 motor bosilgan uka. Ha. Gazchiga регулировка qilish kerak, gulshitida ovoz bor ekan, rol qattiq qo'shayapti. O'ziga moslab olish kerakda, o'ziga moslasa, ana shuni hisobiga men o'tib beraman deyapman aka. Bo'ldi. Mana sizaqa odamlar ko'payverishi kerak, mana ochiqini aytish kerak. Bargilar shu joyni aybini yaxshilab sotishadi. Men просто endi men qilib chiqsam pul qo'shiladi-yu, men qimmatsiramasin degan maqsadda просто men uni o'rniga men arzonroq aytay degan maqsadda ochiqroq aytib. Nechi pul puli borga berasiz buni aka? Haqqi 6 ga berib yuboraman aka. Bo'lishi. Bo'lishi 6 Bo'lishini akalarim. Beramiz deyishdi hali. Bo'lib to'lashga deyishuvdi, men unamadim, naqi bo'lsa 6 ga berib yuboraman deydi. Generalni nechi ko'radi? Keyin ukamni nomida TNTgacha ruxsati bor. Bemalol telefon qilsa, Ha, bemalol 6 mingga beraverasiz. Variant beriladimi bunga? Devo mashinaga barter qilaveramiz. Devo mashinalarga barter bor 93 817 81 81 ga murojaat qilaverasizlar, generalni chiqadi. Bo'lishini 6 mingga beradi aka. Eshar soydi mashinasi. Eshshahar soyda mashinasi. Xo'p akalarim, Dongfeng ishqibozlariga mana Labo bozoridan sizlarga topib qo'ydim. Ko'ringlarchi. Yili nechi buni aka? 2007. 2007. Kraskasi? Kraskasi chaqa-chuqalari bor. Chaqa-chuqalari bor. Endi buni olgan odam kraskasiga qaramay ishni levani yoradi. Yumshoq balonlari bor ekan. Mana salonlarida chexol poligi bor. Yurgani 103 ming yurgan ekan. Mashinani ko'rsanglar bo'laveradi akalarim. Buni menimcha Labodan og'irroq ko'tarsa kerak. Shuni kommentga yozib ketinglar akalarim. Mana orqalarini ham ko'rsanglar bo'laveradi bemalol. Aka bu benzin gazdami? Benzin gaz. Benzin gazda mashinamiz. Mashinani ko'ringlar. Mana bu tomon ko'rinishlari. Yana bir qator ko'rsatib o'taman. Mos, motor, ходовой ishi yo'qmi? Ham yo'q, zo'r. Narxi nechi deyapsiz? Narxini 4,5 ming o'tib beramiz. 4,5 ming kami bor. Generalni chiqadimi? Chiqadi, generalni kraska o'zimiz. Generalni chiqaveradi. 1-2 ming pulga variant ham beraveramiz. 1-2 ming puli bor variant. Narxini nechi pul dedingiz? 4,5 ming. 4,5 ming kami bor. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 33lik. 33lik 584 584 19 19 68. 68. Ko'rib Bu Nechi kiloga? Labodan ko'p ko'tarsa? Yo'q, ko'p ko'taradi. 3 ta mol bemalol chiqaveradi, 3 ta mol. 3 ta mol bemalol chiqaveradi. Bir 2 tonnadan ko'taraveradi. Ha, bir bir yarim tonna. 1,5 tonna, 2 tonna ko'taraveradi akalarimiz. Laboda endi bu og'irroqda. Ey, og'ir ko'taradi. Akalarim, koreyskiy Labo minaman degan obunachilarimizga ko'ringlarchi. Yili nechi buni? 2011. 2011 kraskalarichi? Bir 15-20 foizcha bormi? 15-20 foizcha kraskalari bor. Mashinani ko'ringlar, bittadan like bosishni bosinglar. Mana yon tomon ko'rinishi, yumshoq baloni bor. Koreyskiy Labo akalarim. Madar shuni chexol poligi bor, yurgani qancha? 400 ming. 442 ming. 442 ming yurgan, oldi mo'rda shumka bo'lgan. Ko'rsanglar bo'laveradi. Benzin, ya benzin propan bu. Metan propan. Ha, metan propan. Benzinni yurmaydi. Shularmida zavodskiy propanni chiqadigan. Ko'rsanglar bo'laveradi. Buni narxi nechi pul deyapsiz aka? 4600 kam bor. Motor, mos, korobka ishi yo'qmi? Hamma yo'q, zo'r. Nechi pul qildi bozor? 4200 ga berilmayap turgan Labo. 4200 ga qo'shadi, mashinani olib ketadi. Nomeringizni aytib qo'ysangiz. 90lik 381 27 29 raqamlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Mashinamiz kimga yoqqan bo'lsa.